annahu kana yaqul idza dakhala Ramazon. Imom Makhul Ramazon oyi kelganda shunday duo qilar ekanlar. Allohumma sallimni li Ramazona va sallim Ramazona li va tasallamhu minni mutaqabbala. Keling hammamiz buyuk zot, buyuk tobiinning muborak og'izlaridan chiqqan bu duoni bir marta takrorlab qo'yaylik, hammamiz jo'r bo'lib. Albatta buyuk tobiin, Rasulullohni ko'rgan, suhbatlashgan, sahobalarni ko'rgan zot bu kishi. O'zlaridan chiqarib bu duoni qilmaganlar. Albatta sahobalardan eshitganlar. Sahobalar bilasiz, ularning qaynog'i kim edi? Ularning masdari, qaynog'i Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam edilar. Allohumma aytamiz. Allohumma sallimni li Ramazona va sallim Ramazona li va tasallamhu minni mutaqabbala. Ma'nosi shunday: Allohim bizni Ramazonga yetkazgin. Allohim Ramazonni bizga yetkazgin va uni bizdan qabul ayla mazmundagi. Ya'ni mo'min musulmonlar Ramazonni mana shu duo bilan boshlash odatlari bor edi. Shuncha asrlardan beri shu duo bilan boshlab keladilar. Bugun biz ham aynan mana shu duo bilan boshladik.